Kecha oqshom uyqumda antiqa bir tush ko'rdim. Savol-javob so'ngida hisob jannati bo'ldim. Eltib ikki farishta jannatning eshigidan bo'lib qoldim hangumang mo'jiza ko'pligidan. Ikki saf bo'lib turishar, sohibjamol malaklar bir jilmayib kulishar, orzumdagi tilaklar. Bari birday kelishgan, imkoni yo'q tanlashni, qay birini tanlay deb qashib qoldim-ku boshni. O'ylab turmay tavakkal, shartta bordim yoniga. Qaysi biring ey go'zal, nasib qilding-ku menga. Qalbingizga o'q otgan, biz emasmiz narida, sizni qasrda kutgan huringiz ichkarida. Siqiltirdim-ku boshim, Xudoyimdan o'rgilay, jonondan uzoqlashdim, orqamga qaray-qaray. So'ng bordik bir makonga, u joyda ham shu holat. Yoqib ketding-ku jonga, turishar go'zal ofat. Sutga og'liq berganday, boldiring bilaklari, loladan rang olganday, bir bo'salik lablari. Dedim, ey hurliqolar, qiynamasdan aytingiz, jonimga o'tlar solar, sarvinozim qaytingiz. Biz emas o'ktam yigit, qalbingizning qa'rida, gulingiz qalbi o'ksik kutmoqda ichkarida. Xavotirda otlandim, qiziqishim so'ndirmay, fursatdan foydalandim, atirgulni so'ldirmay. Orqa yursam yurg'izar, borgan joyim bir maydon, turishardi hur qizlar oldingidan o'nchandon. Asalga botirganday, xipcha belli oyimcha, ishqingda bo'ldim gadoy, qaymoqli qurolicha. Yo'q, biz ojiza, qo'l siltangiz bariga, bizdan go'zal gulingiz kutmoqda ichkarida. Hafsalam ham pir bo'lib, asabim taranglashdi, qalbim g'azabga to'lib, labimdan bir gap qochdi. Shu yoqda deb parilar, meni qayga eltdingiz, boshlab bitta qasrga kulib tashlab ketdingiz. Bo'pti mayli qo'ychi, har ishda bor bir hikmat, ichkariga boqaychi, yetkazganingga rahmat. Sekin ochib eshikni, qalbim to'rini qazdim, dahshat bo'lsa kerak deb xayolimdan o'tkazdim. Mo'raladim qasrga, ul-sulu kim kuttirgan, tushib qoldim asrga, bo'g'zimga tikilib tikon. Ne ko'z bilan qarayki, yuragim tilim, suluv emas u balki, bo'lib chiqdi xotinim. Xotin, sen uyda nima qilib turibsan? Bolalarimiz qayda yalpayib o'tiribsan? O'zingizchi jannatga mensiz qochib kelibsiz, abadiy umrbodga bilib qo'ying erimsiz. Shu payt meni kimdir turg'izishga urindi, qarasamki u dog'dir, xotinligim bilindi. Maslahatim ey do'stim, sizga etay nasihat, xotinni zo'rin tanlang, yasharkansiz u bilan umrbod va to